The Real House. Toshkent City'ni qurilayotgan mana uylari Real House'ga qo'yiladi, nara burchida, nestvalda nara burchida. Bu ikkinchisi bu qurilayotgan uylari o'zi. Osmon opa binolari. Vay mamma, next one uylarimiz. Next one. Next one. Next one yana mana tepasiga yozib qo'yib next one deb bor. Bu hozir necha qavat bo'ldi? Xullas. Yana ko'tariladi ancha bor. Bu yoq tarafida konservatoriya bor. Aytadi, agar konservatoriyaga kirib konserva qilgan bo'lsa, deydi-yu, mahalla dudu gapdi. Xullas, mana bu yoq tarafimizda yana bu qo'ya hozir uylar bilmayman. Shuncha uylar lekin odamlar hammasi sotib olyapti. Ofislarga, uylarga. Xullas, nimalarga bo'lsa ham odamlar olishyapti. Xullas, O'zbekiston gullayapti. Hilton mehmonxonasi. Xullas, mana Nest One. Yana nimadir narsalar qurilyapti. U nariyolarda.